Kreativ yondashuvlarni amalga oshiradigan o'qituvchilarni bolalar yaxshi ko'radi. Bolalarga "O'tir, o'chir ovozingni" degan davrlar o'tib ketdi. Bizga aytilardi: "O'chir ovozingni, adangga aytaman, onangga aytaman, hali yetib kelsin, man sani o'zim bilaman qanaqa nima qilishni", deydida. Bugun u tahdidlar bo'lgan, u tahdidni biz ko'targanmiz, lekin o'sha tahdidlar, turli xil kerak bo'lmagan o'sha tarbiyadagi metodikalardagi xatoliklar tufayli bizni jamiyatga moslashib ketishimiz juda qiyin kechgan, juda qiyin kechgan. Masalan, man o'zim aytamanki, bolalar "Shoripi, 5ga o'qish kerak bola" desam, aytaman: "Синдром отличника qilma, manga kerak emas синдром отличника". Chunki синдром отличника bu a'lochi bola ertaga na jamiyatda o'rnini topa oladi, na oilasida o'rnini topa oladi, hech kim bo'lmaydi. Bolani o'zini resursini to'g'ri, chiroyli ishlatishga o'rgatib beraylik. San mehr berib maktabga jo'nat, maktabdagi ustoz mehr bilan qabul qilsin. Uydagi er xotin munosabatlarini olib kelib maktabda yoyish shart emas. Uydagi oilaviy janjallarni olib kelib bolalarga agressiyasini, tajovuzkorligini, haligi zahrini sochish shart emas. Demak, maktab, oila bu misol uchun o'sha kirib kelganida hamma muammolarni tashlab, maskalarni boshqa bir maskalarga almashtirib dars o'tgan o'qituvchilar, bolalarni ruhiyatiga yomon ta'sir qilmaydigan o'qituvchilarni darsida bolalar har doim yaxshi o'tiradi.